Yigit bir chiroyli qizni sevib qoldi va u bilan har kun birga bo'lardi. Lekin xayoliga ham keltirmasdiki, bu qiz aslida maxluq ekan. Film juda ham qiziqarli, o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'rishga harakat qiling. Uni boshlashdan oldin esa kanalimizga obuna bo'ling va videoning pastiga like bosishingizdan chiqmasin. Demak, siz bilan qisqa film kanali, quloqchilaringizni taqing va boshladik. Yosh yigit Evan o'layotgan onasining yonida o'tirardi va unga shu vaqtgacha mehr bergani va katta qilgani uchun rahmat aytardi. Va ayol bu dunyoni tark etdi. Keyingi kuni dafn marosimidan so'ng u barda ishlaydigan yaqin o'rtog'i bilan onasini eslab o'tirardi. Lekin kirib kelgan bir yigit uning asabiga tega boshladi. Oxirgi kunlar yomon o'tgan yigit esa o'z alamini undan oldi. Buni ko'rgan Barning ikkasi uni ishdan bo'shatadi. U esa yigitni uyigacha kuzatib qo'yib, miyasi ozgina bo'lsa-da ochilishi uchun qiz chaqirishni taklif qiladi. Miyasi ochildimi yo'qmi bilmadim, u qiz bilan bo'lib bo'lgach, qiz uning pasportini ko'rib qoldi va yigitga miyasi yanada ochilishi uchun uzoqlarga borib kelishini maslahat beradi. Ertalab esa Evanning uyiga politsiya keldi. Yigit esa pokiza qizning gaplariga kirib, Italiyaga bilet oladi va Italiya ko'chalarida aylanib yurib, u kechroq ikki yigit bilan tanishib qoldi. Ular esa yigitga birga aylanishni maslahat qilishdi. Shunday qilib ular uchalasi dengizga qarab yo'l olishadi. Yo'lda esa yigitcha zeri boshlab o'zini onasini yo'qotgani haqida aytib berdi. Dengiz yonidagi shaharchada aylanib yurib esa u bir chiroyli qizni ko'rib qoladi. Kechroq esa yigitlar dengiz bo'yida pivo ichib o'tirishardi. Evan esa u yerda yana o'sha chiroyli qizni ko'rib qoldi. Qizni o'rayman deb boradi. Qiz esa u bilan yaxshi gaplashib, unga kompaniya bo'lishni so'radi. Lekin Evan hayron bo'lardiki, qiz ko'rinishidan va gaplaridan tarixiy kasb egasiga o'xshamas edi. Keyin esa qiz ketadi. Evan esa ertalab uyg'onib, ikki do'stini Amsterdamga jo'nab ketayotganini eshitadi. Uning o'zi esa shu yerga qolishga qaror qabul qildi. Ha, seni 100 gram yesin. Evan yashashga joy qidira boshlaydi. Va uning ko'ziga shevasiga birdaniga yashashga joy beradigan e'lon ko'rindi. Ma'lum bo'ldiki, bu Angela degan odamning fermasi ekan. Qariya unga xonasi va qiladigan ishini ko'rsatadi. Keyin esa o'zining avtohalokatda halok bo'lgan xotini haqida ham aytib berdi. Evan shu o'ziga yoqib qolgan qizni topib oladi. Uning ismi esa Luiza edi. Ular ikkisi muzeyga borishadi va bir-birlarining o'tgan hayotlari haqida aytib berishdi. Evan o'zining barda ishlaganligini aytib berdi. Luiza esa talaba edi va genlar revolyutsiyasini o'rganardi. Luiza unga eski bir rasm tushirilgan topilmani ko'rsatdi va yigitdan o'sha topilmadagi qiz haqidagi fikrini so'radi. Evan esa o'sha qizning rasmiga qarab juda ham ehtirosli bo'lgan ekan deydi. Kech tushganda esa ular ikkisi kafega borishadi. Qiz aytadiki, uning ota-onasi har doim dam olish kunlarini shu yerda o'tkazishgan. U esa faqat shahardagi qariyalarga qaragan va u hattoki dunyoning har qaysi mamlakatda o'z yigiti bilan bo'lgan. Evan unga yigit qilgan ishni yana bir marta takrorlashni taklif qiladi va qiz uni tekshirish uchun undan o'ziga romantik xat yozishini va bino sotib olishini taklif qiladi. Yigit omadli testdan o'tdi. Ikki yoshlar bir-birini yeb qo'ygudek yoqtirib qolishdi. Evan qizdan bo'sa oldi va o'z uyiga olib bordi. U yerda esa yoshlarimiz birga bo'lishadi, lekin qiz himoyalanmagan 5 paket yaqinlik qilamiz deb turib oladi. Ikki yoshlarimiz yonib sovushgandan so'ng esa ertalab qiz birinchi bo'lib o'ziga kela boshladi. Chunki uning yuzi asta-sekin o'zgarib borardi. Qiz birdaniga tashqariga chiqdi va uyi yo'q mushukni tutib oldi. Uyqudan uyg'ongan yigitcha esa birdaniga fermaga shoshildi. Qariya esa unga meva beradigan daraxtlarga g'amxo'rlik qilishni o'rgatdi. Bu paytda esa uning qizchasi o'ziga inyeksiya qilardi, chunki bu narsa uning asl holiga qaytarardi. Evan qaytayotganda esa yo'lda ishchilar o'lib yotgan mushukni olishayotganini ko'rdi. Kunduz kuni esa Evan yana Luizani ko'rdi. U esa seni birinchi ko'rib turishim deb hazillashdi. Ular kulishadi va birga Luizaning uyiga yo'l olishdi. Yigit quyonimizdan tashqari esa qizning uyida yana ikki quyon bor edi.
Luisaning aytishiga qaraganda, u quyonlarni laboratoriyadan qutqargan va ularga yangi uy, ya'ni yangi xo'jayin topmoqchi. Va yana Evan qizning telefonidan har xil tilda aytilgan qo'shiqlarni topdi. Qiz tan oldiki, u yer yuzidagi juda ko'plab tillarni biladi. Bundan esa Evan hayratda edi. Gaplashib o'tirishgan vaqtida esa qiz o'zida bo'layotgan o'zgarishni ko'rib qoldi va xalatinlikdan shpritsni olib, vannaga qarab yuguradi. Soddagina Evan sho'rvaga qarab turgunicha, qizning tanasi vannada haqiqiy qozon kovobga aylandi. Lekin tezda u o'zining chiroyli yuzi bilan tushib keldi. Ular shorvani ya boshlashdi. Luiz esa o'zi vegetarian bo'lsa-da, ba'zan haqiqatdan ham go'sht yegisi kelishini aytadi. Ertalab esa Evan vannada o'sha bo'sh shpritsni ko'rib qoldi va bu haqda qariya Anjelaga aytib berdi. U esa bunga javoban mayda narsalarga e'tibor qilmaslikni aytadi, chunki italyan qizlar dunyodagi eng zo'r qizlardir. Yigit esa kechroq o'zini qiynaydigan savollarni Luizadan so'radi. Bunga javoban qiz o'zida qandaydir kasallik borligi va u yigit uchun xavfli emasligini aytadi. Evan ofitsiantdan ularni suratga olib qo'yishini so'raydi. Lekin surat vaqtida qiz kallasini qimirlatib, surat shuvalib ketdi. Yigit bundan xafa bo'ldi, lekin qiz gapni boshqa joyga burib, uning oilasi haqida so'ray boshladi. Lekin yigit bu haqda gapirishni istamasligini eshitib, bu yerdan xafa bo'lib ketib qoladi. Va shunda yigit o'z ota-onasini yo'qotganligi haqida gapirib berdi. Luisa so'nga hamdardlik tiladi va yomon fikrlardan chalg'itishga harakat qildi. Evan ortda qolgan hayoti bilan yashab kelgandan afsuslanardi va o'zining egoistligidan ham. Va u hali hanuz o'z ota-onasini sog'inardi. Luisa esa bunga javoban o'z sirini ochdi. Uning ko'zlari ikki xil rangda. Ertalab esa Evan daraxtda ikki xil meva o'sayotganidan hayron bo'ldi. Luisa esa yana tadqiqotlar olib borardi va o'zining yana o'zgarayotganini sezib qoldi. Qiz g'orga qarab yo'l oladi. Sham yoqdi va quyonni qo'liga oldi. U quyonni o'ldiradi va qonlari bilan devorga belgilar chizadi. Ko'rinishidan ma'lum ediki, bu juda ham og'riqli edi. U quyonni xomligicha edi. Va terisi yangilanib, yana o'ziga keladi. Kechda esa Evan qizchasining yoniga keldi, lekin u juda ham xursand emas edi. U qizni kasal bo'lib qoldi deb o'yladi va unga mehr bera boshladi. Keyin esa quyonlarning yo'qolib qolganini ko'radi, lekin qiz bu haqda gapirib berishni xohlamadi. Keyingi kuni esa Evan o'sha topilmadagi qizning rasmi tushirilgan albomni sotib oladi Luiza uchun. Qiz esa uni dengiz portiga manzaralarni tomosha qilish uchun olib chiqadi. Kechki tushlik vaqtida esa Luiza o'zining tanasi o'zgarayotganini his qilib qoldi va birdaniga u yerdan qochib ketadi. Lekin uning izidan bir turist tushdi va undan mehr olmoqchi edi, lekin yaqin borib guvoh bo'ldiki, baqlajoni maxluqqa kichkinalik qilarkan. Ertalab esa shu baqlajonning tanasini dengiz yonida o'lib yotgan topishadi. Yigitcha qariyaga birorta ayol bilan tanishishni maslahat beradi. Lekin qariya rad etdi, chunki o'z xotinini unutolmasdi. Kechroq Luiza yigitchani uyiga kirgizmoqchi emas edi. Lekin politsiyachilarni ko'rib kirgizishga majbur bo'ladi. Unga sovg'a qilingan buket gullari esa uning qo'liga tushishi bilan birdaniga chirib ketdi. Qizning o'zi esa yigitga ular birga bo'la olmasliklarini aytadi. Evan esa juda xafa bo'ldi, chunki qiz uning butun umrlik sevgilisi bo'lishi mumkin edi. Ertalab u firma xo'jayiniga ketishini aytadi va hamma unga bergan narsalari uchun rahmat aytdi. Qariya esa undan tezroq ketishini so'radi, chunki politsiya u bilan qiziqa boshlagandi. Barda esa yigitcha o'z hayotini aytib berib noliy boshladi. AQShda u ota-onasidan ayrilib, politsiya uni izdan quvib ishdan bo'shagandi. Bu yerga kelib esa sevgan qizchasi tashlab ketdi va politsiya hali hanuz quvmoqda. U yana bir bor qizning uyiga boradi. Qiz eshikni ochmadi, lekin derazadan ko'rinardiki, uyning ichida hamma joy vayron bo'lgan. Evan eshikni buzib kirdi va polda Luisaga o'xshab ketadigan polda yotgan dahshatli maxluqni ko'rdi. Evan shpritsni oldi va uning bo'yniga suqdi va dahshatli maxluqni o'z sevgilisiga asta-sekin aylanayotganini qo'rqib tomosha qildi. Hammasi tugagandan so'ng esa u undan gapirib berishini so'radi. Luiz aytib berdiki, u zombi emas, yoki vampir ham emas, shunchaki oddiy odam. Va topilmadagi qizning rasmi aslida uniki. 2000 yil oldin u o'zi o'sha rasm chizilishi uchun turib bergan. Unda avlodiy geterohromiya ko'z kasalligi bor va uning tanasi o'zining embrion kletkalarini u qaramasligi va kasallanmasligi uchun ishlatadi. Buni eshitgan Evan shokda edi.
va undan homiladormi yoki yo'qligini so'raydi. Qiz esa tasdiqladi. Ha, u homilador bo'ladi va bir hafta o'tib yana shunday sog'-salomat va 20 yilga qarmaydi. Shuning uchun ham unga yangi kletskalar kerak. Tez kunda Evan uni umuman tanimaydi ham, chunki uning tanasi yangilanib, yangi odamga aylanadi. Lekin shu odamga aylanish vaqtida uning tanasi aqldan ozadi va hattoki birovni o'ldirishi ham mumkin. Qiz buni tuzatishga juda ham ko'p harakat qildi va hattoki quyonlarni ham yedi, lekin foyda bermadi. Evan uning aytib berganlariga ishona olmas edi. U polning ustida ko'rgan narsasini hattoki tasavvur ham qilib bo'lmas edi. Lekin Luisa eslatib o'tadi, u avval ko'rmagan bo'lsa, bu degani u narsaning yo'q degani emas. Tashqariga chiqqan Evan esa cherkovning oldida o'z xotinini eslab yig'lab o'tirgan Anjelani ko'radi va Luisaning yoniga qaytib boradi. Evan ko'rishi mumkin bo'lgan eng yomon narsani ko'rib bo'lgandi va shu bilan yashashga rozi edi. Lekin qiz boshqa odamga aylanardi. Lekin uning o'zining tanasidan o'sha yangi odamga ko'p narsalar meros bo'lib o'tadi. Chunki yangi tana uning tanasining kletkalaridan foydalanadi va bu umrbod yashashning yagona yo'ligina xolos. Lekin qiz o'zining tanasining kletkalaridan ham foydalanishi mumkin. Lekin bu faqatgina bir martalik hayotni beradi. Lekin buni qizning o'zi tanlamaydi. Uning tanasi tanlaydi. Metabolizatsiya, ya'ni boshqa odamga aylanish kuni bo'yi davom etadi va bu ertaga boshlanadi. Maxluqqa aylanish esa yomonlashib borardi va qiz buni boshqara olmas edi. Evan oxirgi kunini u bilan o'tkazishni so'raydi va ular birga Neapolga yo'l olishadi. Luisa aytib beradi, uning Rimda, Parijda va Balida o'z uylari bor. U esa yangi pasport olib, shu uylarni qayta-qayta o'z nomiga rasmiylashtirishga majbur bo'ladi. Bu esa har safar takrorlanadigan qo'rqinchli tush edi. Evan esa shunardiki, ular bir-birlari uchun yaratilganlar. Shunday qilib juftlik Neapolga kelishdi. Evan hamma eshitganlarni hazm qilib oldi. Evan qizni ruhlantiradi, qiz esa embrion kletkalarini olib, boqiy yashashda davom etadi. Homiladorlik vaqtida bir qancha maxluqlarga aylansa-da, oxiri yangi odam bo'lib tug'iladi. Lekin u katta odamlarning kletkasini ham tanlashi mumkin. Unda bir martalik hayot ga ega bo'ladi. Juftlik cherkovga qarab yo'l olishadi, o'tirib esa Xudo haqida suhbatlashdi. Luisa esa hech qachon shuncha yashab, Yesus haqida hech narsa bilmasligini aytadi. Odamlar suv mahluqlari, vampirlar va shunga o'xshagan narsalardan qo'rqishadi, lekin bularning hammasi ular haqiqatdan ham mavjud bo'lgan degani emas. Bu shuni anglatadiki, hali ilm taraqqiyot ularni ochishga ulgurmagan. Luisa asta-sekin o'zgara boshlaydi, Evan esa o'z dorisini qabul qilishini aytadi. Maxluqning parchasi Evanga endi tashlanaman deganda Luisa dorini qabul qildi. Luisa o'zi bo'lgan vaqtlarni aytib bera boshlaydi. U Yevropadagi hamma yomon vaqtlarda bo'lgan, hattoki ayollarni tiriklayin yoqishgan vaqtlarda ham. Keyin esa ular muzeyga borishadi. Qiz esa hamma tarixiy suratlarda o'zining rasmini ko'rsatdi. Yigit sanay boshladi. 200 yil ichida u qancha yigitlar bilan birga bo'lgan. Lekin Luisa uni rashk qilganini aytib, mumiyalarning yoniga olib boradi. Ular esa qizdan ham qarriroq edi. Luisa aytadiki, uning tanasi tezda o'ladi. Kletkalari yangi odamni hosil qiladi. Lekin agarda u katta odamning kletkalarini ishlatsa, u avvalgi o'zidek qoladi, faqat homiladorlik holida va bu ertaga ertalab sodir bo'ladi. Evan esa qolgan hayotini u va bolakay bilan o'tkazishga tayyor. Lekin buning uchun ayolga oksitoksin moddasi kerak edi. Bu ayollarning sevib qolishga javob beradigan modda. Evan Luisaga yaqinlashib kela boshladi. Uning yuzi esa maxluqqa aylanib, bunga tashlanmoqchi bo'ldi. Evan qochib qolishga ulguradi. Qiz esa o'sha quyonlarning kletkasidan olingan oxirgi dorini o'ziga qildi. Qiz esa yigitga o'zining tug'ilgan joyi va ota-onasini ko'rsatmoqchi bo'ladi. Yo'lda esa yigit yana aniqlashtirdi. Meni haqiqatdan ham sevsang, senda oksitoksin moddasi bo'lsa, o'z holingcha qolasanmi dedi. Qiz esa buni inkor qilmadi, lekin bu aniq emasligini aytadi. Qiz uni o'zining tarixiy uyi Pompeyga olib bordi. Mana uning uyi va gipslangan ota-onasi va akasining tanasi. Pompeydagi bo'lgan voqeadan u qutulib qolgan. Lekin qandayligini so'rashni hojati yo'q. U esa o'lishni xohlamaydi va yaqinlarining o'layotganini ham ko'rishni xohlamaydi. Evan aytadiki, unga sevgilisini yo'qotish juda ham og'ir.
Qiz esa uni ogohlantirdi. Oxirgi maxluqqa aylanish juda ham kuchli bo'ladi va juda ham qo'rqinchli. Va shunda Evan juda ham tez qochishiga to'g'ri keladi. Ular shahar qoldiqlari ustida o'tirishardi. Luis esa hayotining oxirgi soniyalarida odam nima his qilishini bilmasdan yigitdan so'radi. Evan esa inchiga muammoli vaziyatda ham hayotning eng asl mohiyatini anglab yetib, har bir soniyani qadriga yetib yashash kerakligini aytadi. Endi ular ikkisi yolg'iz emaslar. Hammasidan birinchi bo'lib buni yo'qotish qo'rqinchli emasmi? Evan undan qolishini iltijo qila boshlaydi. Qiz esa uning tizzalariga yotdi. Yigit aytadiki, qachonki kasal bo'lsang, sog'lom bo'lgan paytlaringda baxtli bo'lganman deb o'ylaysan. Kun chiqishi va botishi esa odamga unga shuncha ko'p narsalar berilgani va doim quvnoq bo'lib yurishini anglatadi. Odamzodning tanlovi bor, o'lgunicha ham ishlashi mumkin yoki o'z jufti uchun butun dunyoni yo'q qilish ham. Balki bu oddiy kimyodir yoki bu mo'jiza. Sevgi esa insonning umrida bir necha marta keladi, agarda uning omadi kelsa. Ozgina o'tib esa tong yotdi. Evaning qo'llarida esa sevgilisining qo'li hali hanuz turardi. Bunda ma'lum bo'ldiki, qiz maxluqqa aylanmadi va o'z sevgisi Evan bilan bir umrga qoldi. Film juda ham qiziqarli va oddiy bo'lmagan sujet asosida suratga olingan. Filmdan olgan tushunchangiz va fikrlaringizni kommentariyda kutib qolamiz. Shu bilan filmimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agarda sizga yoqqan bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Siz bilan esa sevimli qisqa film kanalingiz bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.